bilmadim, o'zing xohlaganingga kirib qolaylik. Nima olamiz yana? Qarachi. Unda, qo'ylik do'koniga kiramiz. Voy! Anuni qara. Mana bu qorasichi. Qani ko'rsatchi. Chiroyli ekan. Sizga yoqdimi? Boshqa narsa ko'ringlar. Mana bunisichi. Menimcha bo'ladi. Chiroyli ekan bu ham. Oy! Voy! Qarang! Voy! Leyla! Bu do'kon menga yoqmayapti. Nimaga? Yur, boshqasiga boramiz. Yura qol. Hozir ko'lni topib oling. Boshqasidan topamiz. Nimaga? Bul. Voy. Hey! Yursinchi. Voy. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Jasur aka? Anu Jasur akami? Yo'q, uylanib Jasur aka. Voy. Voy, xotin bo'l. Lalay niyat. Bo'la qo. Mana shu do'konga kiramiz. Voy. Kir mana. Kir, ha? Bolalar do'kon yo'q-ku. Rostdan ham. Kelajakda bolalarimiz bo'ladi. O'shalarga kiyim tanlaymiz. Bolalarimiz? Ha. Ana kichkina jajji bolachalarmi? Ha, o'sha kichkina. Bolalarimiz bo'ladi. Hammasini olamiz. Hammasini olamiz. Olur. Bolalarimizga. Alo. Jasur aka, qayerdasiz? Ishdaman. Boshqasini so'rab oling. To'xtab tur. Hisobot tugatib, menga ko'rsating. Jasmina, ishdaman. O'zing qayerdasan? Qomada. Biz Umida bilan do'konga chiqqandik. Do'konda balobom senga pishirib qo'yibdimi? Shirinligini. Menga sog'lig'ing kerak. Jasur aka, men sevishingizni eshitgim kelyapti. Biram sevaman. Voy. Judayam. Shunaqangi sevamanki. Yonib yot, sen ham kechqurunlari tushimga kirasan. Shunaqa. Ha, bo'pti, mayli. Ko'rdingizmi? Yur, oldimga tush. Yura qo boshqasiga. Ha, yurmasanga tilov beraman. Qo'llarimizga olamiz. Tillasang javob beraman. Ha, tilla? Ha? Brilliant asichi. Buni sen bo'ladi. Jasur aka mashinalarimi? Qani? O'xshatdim opa. Qani ayt endi. Ana. Bizni olib ketgan kelgandirlar balki. Taksida yurmasin degandirlar opa. Ha, shoshma so'raylikchi. Sen kirib turgin hozir. Alo. Jasur aka, hali ham ishxonadamisiz? Yana qatti bo'lishi mumkin, 10 marta qo'ng'iroq qildik. Mashinangiz qayerda? Mashinamni ertalab Bonurga bergandim. Nima san, mana Samarqand darvozasida deb o'ylayapsanmi? Amani Samarqand darvozadaligini siz qayerdan bildingiz? Ha, Akbarali boraman degandi. Shunaqa deng. Yana boshimni qotiryapsizmi? Bo'pti, ishlashim kerak. Chalg'itma boshimni ortib. Tavba qildim. Jasur akam xuddi bizni kuzatayotgandek. Yurgandir de ikkalasiz. Akbar aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bular Jasmina bo'ladi. Tanishing. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz kecha avariya bo'lmaganmidingiz? Buyrug'ingizni olib tashlashgan. Ertalab kecha o'zingizga kelmagansiz. Bu yerda turibsiz? Yo'q, Akbar ali emas. Ha, kim? Jasur adashgan bo'lsa kerak. Bonur avariya bo'lgan, menimcha. Unda Bonur avariya bo'lgan bo'lsa, mashinani kim olib keldi? Biz olib kelganimiz. Mashinam, mashinami? Unda bo'lsa, bizni uyga tashab qo'yinglar. Kal, qayerda edi? Kalsandami? Qarab ko'r. Sen o'zingda qari. Voy. Kalit sanda-ku, menda yo'q kalit. Voy. Mazaq bayladiga? Ha. Anacha so'rakan o'zlari. Menga juda ham yoqdi. Yoqqan bo'lsa bu. Jonim, qaraysan? Assalomu alaykum, xotin. Yaxshimisan? Tanishing. Mani xotinim Leyla. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Mana yer hisobasa. Kim bu nima o'zi bu? Xotini, ha. Tanish. Leyla, doningning xotini.
Shunaqa. Ha, Donining xotini bo'lsa qo'lini ushlab chiqish kerakmi? Qo'lini ushlamadim. Qani dori? Dori? Qanaqa dori? Masani doriga yuborgandim-u. Yo'q ekan. Ha, dori bonur olib qolmadimi? Gapirsang-chi, tushunmadim. Bolla yaxshimisizlar? Nima qilasizlar o'tdi? Ana zapal. Voy yolg'onchilar. Uning kasob otdim. Mani aldab, ishxonadamish yana. Endi o'zingizdan ko'ring. Bo'g'ilib qoldim. Tumon. Siz ham o'rtalaringiz bilan hammanglar bir go'rsizlar, yolg'onchilar. Men hech nima qilmadim. Sekin, sekin, qani. Ishxona deymiş. Ishxona dedim-da. Qo'ng'iroq qilganimda ishxonada man dedingiz, lekin o'sha oyimcha bilan do'konlarni yuridingiz. Esini yedingmi? 3 kundan beri shu gapni gapirasan. Doningning xotini u. Xudo biladi u kim. Meni laqlatvermang. Nima man sizga? Yosh bolamidim. Akbar Ali kasalmishdi, lekin mashina Akbar Ali deymiş. Yo, Akbar Ali'ni o'rtog'i Azamat dedi mashinam. Ya o'zim ham adashib ketdim-e. Siz 10 tasi bilan yurasiz. Pashadan filiyasamagi o'zim ham buzilyapti. O'zchi, o'zi. Seni ko'rsam kayfiyatim buziladigan bo'lgan. Hali shunaqami? Kayfiyatingiz buziladimi? Unda meni ko'rmaysiz. Ko'rmasam ko'rmanman.